savol berayotganlarni juda ko'pi qor aka, ro'zador og'zimiz bek tupugimizni yutsak bo'laveradimi deyaptiqa. Bo'laveradi, tupugini yutmay nima qilasiz boshqa? Ertalabdan kechgacha tupurib o'tmaysiz, og'iz qurib qoladi, battar qurib qoladi. Inson o'zini demak o'sha og'iz bo'shlig'ida paydo bo'lgan tabiiy holatda paydo bo'ladigan narsa bu. Buni yutaveradi, bunga e'tibor bermaydi. Bir xil odam shunga e'tibor beradi-da, yutyapmanmi, yutayapmanmi, yutmayapmanmi deb e'tibor beradi-da, keyin uni orqasidan shu savol kelib chiqadi. To'plab turib, og'ziga to'plab turib yutsa makruh bo'ladi lekin. O'shanda ham ro'zasi buzilmaydi. Endi tupugini yutsa bitta suratda deydi, ro'za buzilishi mumkin. Qanday suratda desa, u ham tupugini oldin tashqariga chiqarib turib, mana qo'liga chiqarib turib, yana qaytarib yutsa ro'za buziladi endi unda. Mana misol uchun bir insonda tishimi yo og'zimi qaytadan qonab ketganga o'xshadi. Shunda qo'liga tupurib ko'rdi. Bir kapliga bir tupurib ko'rdi. Qani qon bormi yoki yo'qmi degan ma'noda. Shunda qarasa tupurib ko'rdi, qo'lida tupugi yo'q, oppoq, hammasi joyida qon ham. Ana shu tupugini yana og'ziga qaytarib yutib oldi deymizmi endi, yalab oldi deymizmi. Shuna ko'rinish bo'lishi mumkin endi ro'zador odam. Ana endi o'sha tashqariga bir chiqib yana qaytib kirgan tupugini yutadigan bo'lsa, unda ulamolar aytadi ro'zasi buzilishi mumkin endi unda deydi. Unda ro'zasi buziladi deydi. Unaqa bo'lmagan holatda, ya'ni ro'zador odam o'zini tupugini yutsa, hech bir ro'zasiga putur yetmaydi, Alloh xolasa.